Dehqonlar bog'bonlar eshitib turinglar. O'g'irlab ketishadi qovun torg'izingni, shoptolini qoqib yeb ketishadi. Haligini ko'rib turib, albatta xursand bo'lmaydi. Albatta endi bu so'rasa yo'q demaydi, dehqon bu bog'bon va mehnatkash odam beradi. Ammo bu o'g'irlab ketganda nima bo'ladi deylardi. Mana hozir o'qiymiz shuni. Ma min muslimin yag'rusu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa. Qaysi bir musulmon bir ko'chatni o'tqizsa, undan yeyilgan har bir narsa u uchun sadaqa o'rnida bo'ladi. Va ma suriqa minhu sadaqa. Agar o'sha ikki narsasidan kim biror narsani o'g'irlab ketsa, o'g'irlab ketilgan narsa ham u uchun sadaqa. Undan jonivorlar yegan har bir narsa sadaqa. Hatto bu kishiga biror kishi zarar yetkazib qo'ygan bo'lsa, mana shu daraxtga yoki o'ziga, shu ham sadaqa bo'ladi.